davriy sistema va davriy qonun 4 test ftor minus ionidagi valent elektronlar sonini aniqlang demak birinchi navbatda ftorni bilamiz to'qqizinchi element bo'lgani uchun 9 ta elektron bo'ladi elektron konfiguratsiyasini yozib olamiz ftorni va bitta elektron qo'shib qo'yishimiz kerak chunki bu yerda ftorni oksidlanish darajasi berilgan minus ya'ni minus oksidlanish daraja bo'lganda elementlir o'ziga bitta elektronni qo'shib olgan bo'ladi va mana shu elektronni zaryadi ortiqcha bo'lib qoladi minus zaryadlanib qoladi ho'p demak bir s ikki ikki s ikki ikki p besh ftorni o'zini elektron konfiguratsiyasi ushbu ko'rinishda bo'ladi lekin bitta elektronni qo'shib olgan paytda ikki p olti bo'ladi ya'ni ikkinchi qavatni to'ldirgan ko'rinishga o'tadi endi valent elektronlar sonini hisoblashimiz kerak valent elektronlar asosiy guruh elementlari uchun tashqi energetik pog'onadagi elektronlar soniga teng qo'shimcha guruh elementlari uchun esa valent elektronlar soni tashqi pog'ona va undan oldingi bitta qavatchadagi elektronlarni hisoblash kerak ftor demak bilamiz asosiy guruh elementi o'sha Uç uchun tashqi pog'onasi ikkinchi qavat ikkinchi qavatdagi elektronlarni soni esa ftor minus ionida demak oltita bo'ldi a yo sakkizta bo'ldi sakkizta bo'ldi demak ikki pd oltita elektron ikki sda ikkita elektron hammasi bo'lib sakkizta elektron bu yerda demak b javobni qabul qilamiz